Salom qiziquvchilar. Bugungi kunda hayotimizni mobil telefonlarsiz tasavvur qilish qiyin. Har bir inson o'z ehtiyojlari va moliyaviy imkoniyatlaridan kelib chiqib, o'ziga munosib qurilmani tanlaydi. Biroq shunday telefon apparatlari borki, ularni hamma ham qo'lga kirita olmaydi. Ular aloqa vositasi emas, eng avvalo hashamat vositasidir. Bugun sizlar bilan dunyoning eng qimmatbaho telefonlari va ularning narxiga oid ma'lumotlar bilan bo'lishamiz. Rossiya bo'yicha eng arzon hamda sifatli telefonlar va ularga oid narxlar bilan esa abusaxi.ru saytida tanishishingiz mumkin. Abusaxi magazini Sankt-Peterburgda, uning ofisi esa Moskva shahrida joylashgan bo'lib, Moskvaning o'ziga bepul dostavka, Rossiyaning qolgan barcha shaharlariga esa pochta orqali dostavka qilib beriladi. Manzil va magazinning rasmiy saytini ekraningizda ko'rib turibsiz. Shuningdek, video ostida ham topishingiz mumkin. Abusaxi magazini ishonchli tanlovingiz garovi. Diamond Crypto smartfoni. Rossiyaning Ancord kompaniyasi tomonidan yig'ilgan telefon dizayni bilan avstraliyalik Peter Aloyson shug'ullangan. Biroq qurilmani boshqalardan ajratib turuvchi xususiyati 50 ta olmos bilan bezatilgan platina korpusi emas. Balki zamonaviy shriflash texnologiyasi samarasi bo'lgan yuqori xavfsizlikdir. Narxi 1.3 million dollar. Goldwish Le Million. Shvetsariyalik zargar Emmanuel Gutonning original ijod namunasi Goldwish Le Million smartfoni 2006-yilda dunyodagi eng qimmatbaho telefon hisoblangan. Korpusi oltindan, olmoslar bilan qoplangan. Orqa paneli timsoh terisidan va ajoyib shakl 1.145 million dollar va u sizniki. iPhone 3G Kings Button modeli 1998-yildan beri elita telefonlarni jihozlashga ixtisoslashgan avstraliyalik zargar Peter Aloysonning ijod toji bo'ldi. Telefon haqiqatdan qirollik hashamati bilan ajralib turadi. 138 qimmatbaho tosh bilan bezatilgan oq pushti va sariq oltindan ishlangan korpus boshqaruv tugmasida 6 karatli hashamatli olmos joylangan. Narxi 2.4 million dollar. Gold Striker iPhone 3G Supreme. 2012-yilda 3.2 million dollarlik ushbu qurilma dunyodagi eng qimmatbaho telefon hisoblangan. Bugungi kunda u o'z o'rnini yangi modellarga bo'shatib bergan. U 136 ta olmos bilan bezatilgan 22 karatli oltindan ishlangan korpusga ega. Asosiy tugmada ham 761 karatli olmos mavjud. iPhone 4 Diamond Rose. Apple'ning yana bir mahsuli iPhone 4 Diamond Rose bozorga chiqishi bilan Guinness'ning rekordlar kitobidan joy olgan. Bunga mukammal ishlov berilgan 500 ta olmos, bejirim logo va Home tugmasidagi 7.4 karatli pushti olmos sabab bo'lgan. Agar bu kimgadir kamdek tuyulsa, qimmatbaho toshni 8 karatlisiga almashtirish imkoni mavjud. Bunday telefon sohibiga maxsus aksessuar kerak bo'lishi shubhasiz. Ichki tomondan notebook bilan ishlangan pushta granitli g'ilof og'irligi 7 kg va u smartfon narxi ichiga kiradi. 8 million dollar. Telefon atigi 2 nusxada chiqarilgan. iPhone 5 Black Diamond. Tilladan ishlangan orqa panel, himoyali ko'kish yoqut shisha, 600 ta olmos bilan bezatilgan korpus, 53 ta qimmatbaho tosh bilan ishlangan Apple logosi va 26 karat og'irlik hamda 12 million qiymatga ega qora olmosli asosiy tugma. Bularning barchasini birda yig'adigan bo'lsak, 2016-yilning eng qimmatbaho telefoni iPhone 5 Black Diamond hosil bo'ladi. Hozir uning narxi 15.3 million dollar atrofida bo'lib, yangi modellarga o'z o'rnini bo'shatib bergan. Biroq uni xarid qilishning iloji yo'q. Bu telefon zargar Stuart Hughes tomonidan yagona nusxada xitoylik ishbilarmon uchun maxsus yaratilgan.
Falcon Supernova, iPhone 6, Falcon brendi hammaning ham qurbi yetavermaydigan elita mobil telefonlarni ishlab chiqaradi. Shu bois kompaniyaning Falcon Supernova iPhone 6 telefoni bugungi kunda dunyodagi eng qimmatbaho qurilmasi hisoblanadi. Uning bahosi modeliga ham bog'liq bo'lib 45 milliondan 95 million dollargacha bo'lishi mumkin. Xaridor bu pullar evaziga nimaga ega bo'ladi? 128 GB xotira, platina korpus, 18 karatli pushti yoki sariq oltin, shuningdek noyob pushti olmos bilan bezatilgan panel. Istagan xaridor uni havorang olmosga almashtirib olishi mumkin. Shunda telefon 2 barobar arzonga tushadi. Qo'shimcha sifatida maxsus aksessuarlarni qo'lga kiritish mumkin. Masalan, oltin yoki platinadan ishlangan lyuks toifali quloqchinlar 300 ming dollarga sotiladi. Men Flakon Supernova iPhone 6 ni ko'chadan topib olgan insondek xursand bo'lardim. Agarda siz videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lsangiz. Shuningdek, abu-chiziqchi saxiy.ru saytiga ham kirib o'tishni unutmang.